Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Biz reyslarimiz har doimgidek xalqaro avtovokzaldan, biz ofislarimiz xalqaro avtovokzalda 2-etajda joylashgan. Kirishinglarga Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent, Krasnodar, IP Kadirova xizmatlarida bo'ladi. Reyslarimiz, xalqaro reyslarimiz Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga dushanba, payshanba kuni eng payt yo'nalishi bilan yuradi. Orenburg, Penza, Tolyatti, Samara, Rizan, Moskva. Payshanba va juma kuni Toshkentdan Orenburg, Kazan, Nijniy Novgorod, Vladimir, Moskva. Dushanba, juma kuni Sankt-Peterburg shahariga yuradi. Sankt-Peterburg shaharlariga Veliki Novgorod, Tver shaharlariga kirib boradi. Aziz do'stlar, shunaqa qonuniy reyslarda ketmoqchi bo'lsanglar, mana ko'rib turgan avtobuslar, yo'lovchilar ketib boryapti va kelib boradi. Reyslarimiz har doimgidek qonuniy reyslar amalga oshadi. Bilet orqali reyslar. Har doimgidek ko'rfalarimiz bepul tarqatib boramiz klientlarimizga. Biz bilan bog'lanib, batafsil ma'lumotlar uchun ekrandan nomerlarimiz bemalol telefon qilib, shunaqa reysingizni amalga oshirishingiz mumkin. Va qonuniy reyslar, davlat tarafidan qo'yilgan reyslar bilet orqali reyslar amalga oshadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aziz hamyurtlar, mana navbatdagi Toshkent Moskva avtomobilasiga ishni boshladik. Avvalambor minnat, yag'i rohat. Mana mashinalar bor. Aka bemalol ishingiz mumkin. Nima deysiz? Faqat suvolarga tarqatyapsiz shekilli. Toshkentdan Moskvaga, Toshkentdan Sankt-Peterburgga reyslar. Kim ketmoqchi, kelmoqchi bo'lsa, bemalol ketmoqchi bo'lgan yigitlarimiz o'z joylarini band qilishdan so'mkalar solinglar. Qaysi reysga soladi? Toshkent, Moskva, Sankt-Peterburg to'g'ridan to'g'ri reyslar. Oldinda ko'rmaylar tarqatib